O'zi shu sohani umuman tushunmaydigan koloristlar, stilistlar bor-ku, umuman keratin haqida ma'lumotga ega emas. Lekin ular постоянно shunaqa keratinni yomonlab qoralab keladi. Lekin qaranglar, mana shunaqa sochli odamlar nima qilish kerak sizningcha? Nima qilish kerak? Sochini kuydirib, asvetlatsiya qilib milini qilish kerakmi? Nima qilish kerak? Yoki doim prichoskada yurish kerakmi? Albatta, mana shunaqa sochlarga keratin shart va zarur. Bunaqa soch bilan umuman yurmanglar qizlar. Sochlarini qaranglar, qanaqa suqoy bo'lib shunday sinib tushgan, pastlari kalta, tepasi uzun, umuman yomon ahvoldagi soch bugun menga mana shunaqa chiroyli qilib men berdim. Dahshat bo'ldi qizlar. 1 yil bahazur mazza qilib yuradilar endi. Sochlari ham zo'r o'sib ketadi. Bleskini qaranglar, yumshoqligini qaranglar qizlar. Tayyor ukladka dahshat bo'lib yuradi. Mana shunaqa bo'lmag'ur gaplarni gapirib yurgan koloristlar bo'ladimi? Kim bo'lishidan qat'iy nazar, hech kimga ishonmasdan zo'r master tanlashni bilinglar qizlar. Zo'r keratinchi, zo'r master hech qachon sizning sochingizni buzib bermaydi.